Yevromed Plus klinikasi yurtdoshlarimiz uchun Ramazon oyi munosabati bilan katta chegirmalar e'lon qiladi. Nafaqadagi hamda nogironligi bo'lgan bemorlar ko'z kasalliklarida tibbiy ko'rik va avtoreyd kompyuter tekshiruvidan bepul o'tkaziladi. Barcha murojaat qiluvchilar uchun esa tibbiy ko'rik va shifokor maslahati 50% chegirma asosida. Bu hali hammasi emas. Ushbu Ramazon oyida jarrohlik amaliyoti 20% chegirma bilan amalga oshiriladi. Ko'z kasalliklari diagnostikasida zamonaviy uskunalar, tajribali va malakali shifokorlar xizmati, fizioterapiya muolajalari, statsionar sharoitda davolanuvchilar uchun shinam xonalar va qulay sharoitlar, barchasi sizning salomatligingiz uchun. Mutaxassis tavsiyasi asosida ko'zoynaklarni ham shu yerdan topishingiz mumkin. Yevromed Plus, dardingiz malhami. Manzil: Qarshi shahri, Nasaf ko'chasi, 2/70-uy. Mo'ljal: Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi viloyat filiali chorrahasi. Telefon raqamlari: kod 90 962 44 28, kod 88 810 55 66.